A'udzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillah, alhamdulillahillazi hadana li haza va ma kunna linahtadiya laula an hadana Alloh. Was-salatu was-salamu ala khayri xalqihi Muhammadin va alihi va ashabihi ajma'in. Ammo ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram jamoatimiz, mavzuyimiz bugun Xudo xohlasa bozor kuni Rajab oyi kirar ekan, taqvimni ko'rsatish bo'yicha. Shu har yilgi Rajab oyidagi gapiradigan gaplarimizni takroran gapiramiz. Maqsad foydalanib qolish. Rajab oyi Alloh subhanahu va taolo harom oylardan hisoblangan oy. Shariatimizda 12 oyni 4tasi harom oy deyiladi. Va bu harom oylar shu oylarni hurmat talab qilinganligi uchun harom oy deyiladi. Hali siz bilan biz tushunayotgan harom emas. Harom degan narsa hurmat qilish. Masalan, men palonchini hurmat qilaman desangiz, shu harom degan so'zdan olinadi. Hurmat degan narsa nima desa, shu odamga noloyiq bo'lgan narsalarni hammasini bu kishidan chekka suraman degan harom degan so'z. Xuddi shundan Masjid Harom chiqadi. Ya'ni shu Masjid Haromda masjidda odoblarni buzadigan ishlarni hammasini tark qilish kerak. Shunga o'xshagan Makka Mukarramani harom hududi deydi, harom hududi deydi. Makka Mukarramada ham hurmatiga to'g'ri kelmaydigan ishlarni shu shahar hurmati uchun chetlash kerak bo'lganligi uchun harom deyiladi. Xuddi shunga o'xshagan 12 oyimizni 4tasi harom oy deyiladi. Bu harom oylarni 3tasi ketma-ket keladi. Ya'ni birinchi hijriy yilimizni oyi Muharram oyi. O'zi nomidan turibdi, Muharram oyi deb. Shu Muharram oyidan oldin haj oylari bor. Zulqa'da, Zulhijja. Ya'ni bizni tushunishimiz uchun yilimizni oxirgi 11, 12 oylari va yilimizni birinchi oyi. Yilni tugashi ikkita harom oylar bilan tugab, yilni boshi bitta harom oy bilan boshlanadi. Bular shu duma-dum keladigan, ketma-ket keladigan 3 oy. Bundan tashqari yana bitta oy bor. Bu oy orada kelib qolgan. Ikkita Jumadul avval va Jumadus soniyni o'tkazib, Sha'bon oyidan avval o'rtada Rajab degan oy bor. Shu Rajab degan oy Xudo xolasa bozor kuni boshlanadi degan taxminimiz bor taqvimga qarab. U Rajab oyi ham shu harom oylardan bo'lganligidan Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam harom oylarni hurmatini joyiga qo'yishlikni sizni bizga tavsiya qilganlar. Shu tavsiyalari shuni talab qiladi siz bizdan. Bu oyni ichida qilingan gunoh boshqa oyda qilingan gunohga nisbatan og'irroq jazosi. Sabab bu oyda qilingan ibodat boshqa oyda qilingan ibodatdan ko'ra kuchliroq bo'lganligi uchun. Negaki narsani mukofoti ko'tarilsa, jazosi ham ko'tarilib boradi. Buni bir qiyosiy narsa. Masalan, namozda bir xato qilsangiz, sajda sahv qilasiz, agar farz tark qilmagan bo'lsangiz. Vojibdan birortasi tark bo'lgan bo'lsa yoki farz o'rnidan kechirilgan bo'lsa, shu ikkita qoida xolos. Namoz sajda sahv bilan tugaydi. Ro'zani ham kamchiliklarni yopadigan narsa sadaqa fitr. Sadaqa fitr bersa, shu ro'zadagi ba'zi bir xato kamchiliklar yopiladi degan masala bor. Endi shu ro'za namozlarda nima bor desa, savob bor-da. To'g'rimi? Kattaroq bir mukofoti o'rtadagi bir sayya, ya'ni kichkina mayda gunohlar yuvadi deyilgan hadisi bor. Bir namoz bilan ikkinchi namoz, bir juma bilan ikkinchi juma orasidagi mayda sag'ir gunohlarni yuvadi. Shu shart bilan keyin shu ishni namozni o'qigan odam, juma o'qigan odam gunohi kabiradan o'zini tiygan bo'lsa degan shart bilan keladi. Demak, siz bilamiz hozir juma namozini o'qiydigan bo'lsak, Avvalgi jumadan shu jumagacha bo'lgan oralardagi biz bilmagan holatda qilib qo'ygan mayda sag'ira gunohlar yuvilishi uchun biz shu hafta orasida katta gunoh kabiralar qilmagan bo'lishimiz kerak. Hadisning sharti shu. Lekin odamlar buni yaxshi tushunmaydi. O'zi yaxshi tushunmagandan keyin o'zgalarga ham yaxshi tushuntira olmaydi-yu, juma kunida yetib kelsang hamma gunohlar kechib yuboradi deydi. Yo, sharti bor buni. O namoz va bu namoz o'rtasidagi gunohlar yuvilishi, gunoh kabiradan tiyilib tursa yuvilishi bor. Gunoh kabira qilmayman, men otamga oq bo'lgan emasman, o'g'rilik qilmadim, aroq ichmadim, qimor o'ynamadim, zino qilmadim degan bilan g'iybat o gunoh kabiraning kattasi. Qilmaydigan odam bormi? Demak, sizga bizga bu mukofot yo'q hisobda, tarozi solsangiz. Demak, shu mukofotga erishish uchun bir narsalarni qilishimiz kerak bo'lar ekan. O'sha narsalarni qilmaganda mukofot yo'qolib qoladi. Biz aldanib yuraveramiz. Endi shu harom oylardagi gunohlar og'ir bo'lishligi, harom oydagi gunoh savoblarning ko'payishining evaziga deyilgan gapda keltirmoqchi bo'layotgan gapim haj bor. Hajda xato qilsangiz nima qilamiz? Qo'y so'yamiz. Sajda qilib qo'ysa bo'lmaydimi? Tavba qilib qo'ysa bo'lmaydimi? Tavba qabul bo'ladigan joy. Nima uchun hajda qo'y so'yadi desa, mukofoti katta-da. Bir umrlik gunohni kechiraman degan. O'sha hajgacha bo'lgan hamma gunohingni kechiraman degan, u ham haj mabrur bo'lsa degan. Hajul mabrur nima desa, hajul mabrurni lug'aviy tarjimasi yaxshi sifatli haj. Lekin ulamolarni o'zlarining davriga qarab bergan sharhlarida hajul mabrur birov bilan urushmaslik, birovlarga ehson qilishlik, bag'ri kenglik, kechiruvchi bo'lishlik degan sharhlarni bergan. Shu sharhlarga qarab biz ham o'sha yerga borib urushmaydigan hoji bormi? Choy talashmaydigan, joy talashmaydigan, yo'l kira talashmaydigan. Kelib olib lekin men onadan tug'ma bo'lganman, haj qilib keldim deydi. Nimani do'ndirib yubordingki, endi senga bu onangdan tug'ilganda mukofot bo'lsin degan odam yo'q bu bechoraga. Borib kelsangiz ish bitavermaydi-da, akalar-ukalar. Har narsani o'ziga yarasha nimasi bor, qoidasi bor. Buni doim men aytadigan narsa, sizga bizga tushunish uchun oson bo'lgan narsa, ovqatga kiraman-da. Hammamiz osh yeymizda deyarli. 70-80% odam hozir jumadan osh yeydi. Hamma oshxonaga borib osh yeyverasizlarmi? Yo oshpaz tanlab yeysizlarmi? Tanlaymiz-a? Qozonga tashlab qo'ysa, guruch yog'ini, sabzini tashlab qo'ysa osh bo'laveradimi? Uni ham joyiga yoriga qo'yib, chiroyli qilsa osh bo'ladimi? Shunga o'xshagan yumaloq yostiqqa yotib tursa namoz o'qimas ekanmi? Ertamandan kechgacha yemadim deb turib televizor ko'rib, telefon har narsani ko'rsa ro'za o'qimas ekanmi? Ha borib ihrom kiyib, u yoqqa yurib, bu yoqqa yurib kelib qolsa, haj yoki umra bo'lib qolmas ekanmi? Qoidasi bor ekanmi? Qachonki hamma narsa joy-joyiga tushsa, siz bilan bizga aytilgan mukofot bizniki. Joy-joyiga tushmagandan keyin u mukofot yo'q. Misol onadan yangi tug'ilgandek bo'lib kela olmaydi hajga borgan odam, umraga borgan odam. Nima bo'ladi desa, qisman bir narsalardan quruq qolib keladi-da. U katta mukofotni ola olmaydi. Chunki unga yarasha ibodat yo'q o'zida, e'tiqod, ixlos yo'q va ma'lumot yo'q. Shuni olish uchun bu odam hamma tomonlama ma'lumotli bo'lish kerak edi. Endi bu Rajab oyimizdagi qilinadigan ibodatlarni ham har safar aytamiz, ibodatlarni eng sidqi dildan bo'ladigani ro'za. Nafs tiyish. Shu nafs sabab siz bilan bizni shu dunyoga tushishimiz shu sabab. Hammamizga ma'lum. Odam alayhissalom bilan Havo onamiz shu yema deyilgan narsani yeganligi sabab jannatdan mahrum, nafsi ko'yiga kirib. O'sha bizni nafsimiz hamma narsaga olib boradi. Shu halol narsa ye degan hukm butun bashariyatga berilgan. O bashariyat ichida yana halol narsani pokizasini ye degan hukm payg'ambarlarga berilgan. Halolni ham pokizasini yeysan. Halol ekanda yeverma, pokizasini yegin degan. Endi shu pokizasini yesin, e'tibor bersin degan gapni bir misoli. Bizning mazhabda suvda tug'ilgan, suvda yashagan, suvda o'lgan narsa halol degan qoidaga balodan boshqani qabul qilmaymiz biz mazhab. Balodan boshqa yo'namaydi. Boshqa mazhablarda suvda tug'ilgan qisqicha baqa bormi, bir balolar olib kelib yeyapti-yu, balo oradi deydi. Biz balodan boshqa yo'namaymiz mazhab. Nima uchun bu qoida unaqa unamaydi desa, biz yana bitta qoidani ushlaymiz. Halolni pokizasiga o't deymiz. Endi hali biz suvda bir narsa shirin o'xshagan narsani olib ham pishirib yeyapti hozir. Nima krevetka deb qo'yarkanmi? Yangi chiqibdi bu. Tovuq go'shti qo'shayotgan, hamma shu mubtalo bo'ldi-yu. Bu o'zi nima bu? Shuni odam tabiat ko'taradigan narsami shu? Yeydimi shuni odam? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Makka fath qilganlarida u kishiga ovqat tayinlandi. Shu dasturxonga o'tirganda Xolid ibn Valid bilan o'tirganlar dasturxonga. Shunda ayollardan birov aytdiki, Rasulullohga aytdinglar nimani go'shtligini deyishdi. Aytmabmiz dedi. Aytdinglar Rasululloh bu go'shtni yemaydi, suymaydi dedilar. Ne Payg'ambarimiz alayhissalomga bu zob degan hayvonni go'shti deyildi. Payg'ambarimiz alayhissalom qo'llarini tovoqdan tortdi. Xolid roziyallohu anhu harommi dedi. Yo'q, halol, harom emas, yeversan dedi. Men tabiatim ko'tarmaydi dedilar. O zob tushuntirish uchun bu. Yana vashi ekan demaydi. Echkemar bor-u. Echkemarga o'xshagan bir arablarda o'sha cho'lda yashaydigan bitta hayvon bor. O'shunga o'xshaydi. Shu ekan. Payg'ambarimiz alayhissalom shuni suymayman, yemayman dedi. Lekin harom emas dedilar. Tabiat. Tushuntira oladimi? Endi demak, siz bilan biz qancha kerak halolni ham tozasiga, pokizasiga harakat qilsak, va toza bo'lsa. Mana bu yaxshi fikrlaydi, yaxshi niyat qiladi. Buni ichiga kirib qolsa yeyaveradigan bo'lsak, haligi mashinaga ham hamma benzin aralashtirib qo'yaverganda nima bo'ladi oxiri? Motor ishdan ketadimi? Motor ishdan ketgan mashinani baloni zimni yangi bo'lsin. Yog'ini yangi quygan bo'lsin, salon zo'r bo'lsin, marraga olib boradimi? Olib bormaydi. Motor zo'r bo'lsa-chi, olib boradi. Siz bilan biz ham shu motorimiz, qalbimiz toza bo'lishligi uchun, fikrlarimiz toza bo'lishi uchun kirayotgan ozuqa A80 bo'lishi kerak emas-da. O'sha 100 ga chiqish kerak. 93-95lar ham tepaga chiqish kerak, rosa tozasiga chiqish kerak. Undan keyin fikrimiz ham toza bo'ladi, qalbimiz ham toza bo'ladi, ibodatimiz ham qabul bo'ladi. Shundan kelib chiqib aytamizki, bu Rajab oyida qilingan savobli amallarimiz boshqa oylarga nisbatan 70 barobar oshig'i bilan bo'ladi. Hazaratul Ulamo degan kitobda aytadi. Mo'min bandalarni qilayotgan ibodatlarini turga bo'ladi-da, savoblarini shular. Shu fazilatlarni gapirib kelib turib aytadi ekan. Boshqa oylarga Alloh subhanahu va taolo o'zining bergan va'dasi bor, 1 ga 10. Uni hamma biladi. Endi 1 ga 10 bo'layotgan va'da ba'zi oyga kelganda o'zgaradi. Man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha deb Qur'on Karimda aytadi Alloh taolo. Kim bir yaxshi savob amal qilsa, unga o'sha savobli amalga 10 barobar savob beramiz. 1 ga 1 emas. 1 ga 10 beramiz. Bu oddiy hol. Yengil ish bu. Va fi Rajab bi 70. Rajab oyida 1 ga 70 beriladi. Va fi Sha'bon, Rajabdan keyin keladigan Sha'bon siz biz Barot deydigan oyda bi 700 700 barobar beriladi 1 ga. Va fi Ramazon bi 1000. Ramazon kirganda 1000 barobar bo'ladi. Va laysa az'aful hasanati illa li hazil ummati khassatan. Bu oylarga nisbatan beriladigan ortiqcha mukofot Faqat shu Muhammad alayhissalom hurmatlaridan shu ummatga xos xolos. Boshqa ummatga yo'q bu. Bu ham bizni payg'ambarimiz alayhissalomni hurmatlaridan bo'lar ekan, siz biz shu zotga ummat bo'lganimiz uchun shu bizga berilgan yengillik limitdan foydalanishimiz kerakkin, qiyomat kuni bo'lganda payg'ambarimiz alayhissalatu vassalomni ummatlari o'zga ummatlarga nisbatan savobi ko'p, jannatda yuqori maqomda tursa, bu payg'ambarimiz alayhissalomga faxr bo'ladi. Shuncha imtiyozlarni Alloh subhanahu va taolo sizga bizga bersa-yu, biz shu imtiyozdan foydalana olmasdan, gunohlarimiz kechirilmasdan, shu harom oylarda be'tiborsizlik qilib, gunoh ishlarni qilib, oshig'i bilan gunohlarga botsak, ertaga qiyomat kuni bo'lganda payg'ambarimiz alayhissalatu vassalom huzurlarida turganimizda ummatim ummatim deb da'vo qilib ummatni Xudodan so'rayotganda ummating qara desa, kim xijolat bo'ladi? Payg'ambarimiz alayhissalommi? Shu kishini xijolat qilayotgan odam kim? Siz bilan bizmiz. Misol, hozirgi gapdan olib, Rajab oyida bir kun ro'za tutsangiz, boshqa oyda tutgan ro'zaga nisbatan 70 barobar savob berilsa. 70 ta ro'zani savobini olsangiz. Ramazonda necha kun ro'za tutasiz? 30 kunmi? Hayit sanangizda birinchi kun iftorda turib, Xudo uchun 29 kun qoldi deysizda. Endi boshlandi, nomard sanamay tur. Hech yo'q bir 10 kun 15 kun o'tsin. Birinchi kundan 29 qoldi deb hisob. Tugash uchun ko'z to'r bo'lib turadi-da odamni. Nafsda endi. Ey nomard, 11 oy yemagan narsani yeyapsanmi? Bunaqangi iftordagi narsa 11 oy yemading-ku. Yana nima? Kun tugashini istayapsan. Bunaqa fazilat, bunaqa barakot, bizga bor iftor qiling, anaqa mana qiling degan gaplar bo'ladimi 11 oy ichida? Bo'lmadi-yu. Tayyor ovqatni ham eshikni bekitib qo'yib yetadi odamlar, bermayotdi-yu. Nima uchun buni nima qilyapsan? Nafs qo'ymaydi. Ana shu bitta ro'za tutsak, 70 ta ro'zadan savobini olsak, bu degani 2,5 oymi taxmin? 2,5 oy ro'za tutish degan mukofot kerakmi, kerak emasmi? Quloq solib turinglar. Farazanda bir yilda necha yil bor? Soldatlar yaxshi biladi. 732 kun bor. 2 yilda 730 kun bor. Bir yilda 365 bor. Endi 10 kun tutib qo'ysangiz qancha bo'lyapti? 700 bo'lib ketyapti, 2 yil yarim hisob chiqib ketyapti. 5 kunda kelib qoldi joyiga. 5 kun ro'za tutsangiz, taxminan 6 kun ro'za tutsangiz, shunda 350 kun bo'ladi. 70 dan bo'lsa. Siz xohlang-xohlamang shu 5 kun 6 kun ro'za uchun 1 yil ro'za tutdi degan mukofotni olasizda. O'zi faktiki siz bilan biz tutayotgan ro'za 1 yilga bormaydi-yu. Yana to'g'ri. Bu 1 yil ro'za tutdi degan mukofot qiyomatda kattami, katta emasmi? Birta tutilingan nafl ro'za deydilar payg'ambarimiz alayhissalom, o'sha ro'zador odamni 70 yillik masofa do'zaxdan yiroqlashtiradi deyapti. 70 yillik masofa degani, mayli siz bilan biz tushungan 70 yil bo'lsin. 70 yil piyoda yursa bir odam, shuncha masofa uzoqlashadi do'zaxdan degan. Bu o'zi bu hisob emas bu. Bu boshqa hisob bu. Shu narsaga erishishimizdan nima ketadi akalar, aytinglarchi? Shu nafsga bitta dam berish kerakda. Marraga yetamiz Xudo xolasa. Endi shundan bir gapki, buni tutaman desangiz darrov odamlar hadisda yo'q, bid'at deydiganlar bor. Ularni ham og'zidan gap bo'ldik, hujjatlar gapirmaydan qilib tashladi bechoralarni. O'zi qilmaydi, qilganni ham shu ochib yuboring, gunohkor bo'lasiz. Ha, sen g'iybat qilayotganni bor, gapirmen deb to'xtat. O yalang'och yurganni borib to'xtat, ket etagingni tort, gunoh bo'lyapti. Nima uchun aynan ibodat qilayotgan odam kelib to'xtatasan? Qiziqda bular. Shayton alayhilarni qilolmagan ishni bular qilib qo'yapti. Ibn Abbos roziyallohu anhudan kelayotgan asar gap. Bu kishi aytayaptilar. Savmu awwali yawmin min Rajab kaffaran salasinin. Vassani kaffarat sanatayn, vassalus kaffarat sanatin. Summa kullu yawmin kaffaratun shahrin. Kama fi Jami' Sag'ir. Jami' Sag'ir degan kitobdan olinyapti ekan. Bunda Ibn Abbos aytayapti roziyallohu anhu. Rajab oyidagi birinchi kunni ro'zasi, ya'ni Xudo xolasi biz shu bozor kuni ro'za tutsak, 3 yilga kafforat bo'ladi deyilyapti. 3 yilga kafforat degan gap 3 karra 12 36. Shuna bo'ladimi? 36 oy. Biz yaxshi bilamizki, bitta ro'zani beuzr ochgan odamga bir qul ozod qilish kerak yoki 60 kun payda-pay ro'za tutib berish kerak. 60 kun payda-pay ro'za tutishga haqiqatda salomatlik ko'tarmaydi, yo qari, yo kasal bo'lsa, 60 ta miskinning qornini boqish kerak bir kunlik miqdorda. Endi shu bir kunlik shu Rajabni avvalidagi ro'za 3 yilga kafforat bo'ladi deganlarida 36 oy bo'lyapti. 36 oyni 2 ga bo'ladigan bo'lsa qancha bo'ladi? 18 oy. Bu degani 18 ta sizni biz kafforatimiz bo'ladi. Tushuntira oladimmi? Ikkinchi kun tutadigan ro'zasi deyapti 2 yilga kafforat bo'ladi. Bu 12 yilga kafforat bo'ladi. 12 martaga kafforat bo'ladi. Uchinchi kunda tutilgan ro'za deyilyapti 60 kunga, ya'ni shu bitta ro'zaning kafforatini bosadi. Undan keyingi har bir kun bir oydan. Qazo qilmagan odam bormi ichimizda ro'zani? Bu qazosini tutmagan odam buni kafforatini qachon tutib beradi 60 kunni? Qachon tutadi buni? Rost kafforat bo'ynimizda quturgandan keyin, bu jarima. Buni tutolmayotganimizdan keyin Payg'ambarimiz hurmatlaridan Alloh subhanahu va taolo sizga bizga shu imtiyozni bergandan keyin shundan foydalanib tozalashimiz kerakmi, kerak emasmi? Tekkizlash kerakmi, orqani tekkizlash kerak emasmi, akalar, ukalar? Shu farazan shu bozor kuni ro'za tutsangiz 18 ta tutilmagan ro'zani kafforatidan qutulib qolsangiz. Yana bir ulamolarimizni tosh otadi-yu mana gangirvoshlar. Kim bo'lib qoldi deydiganlar. Shular bizga bir fiqhiy bir qoida ishlab chiqqan. Alloh hammasini rahmat qilsin bularni. U fiqhiy qoida nimasi? Tadoxil degan. Bir-biriga kirib ketadigan jarimalar bor deydi. Bu qanaqa tadoxil desa, masalan namozda bitta xato qilsangiz ham bitta sajda sahv, 10 ta xato qilsangiz ham bitta sajda sahv. To'g'rimi? Chunki bitta namozda bo'lgani uchun salom berib chiqmasdan 2 rakatning ichida bir 5 ta 6 ta xato qilsangiz, namoz buzilmaydigan xatodan. Shu bitta sajda sahv qo'ysangiz, hammasini yo'qoladi. Shunga o'xshagan Ramazon oyida bir kun tuta olmasangiz ham, bo'yningizda 60 kun payda-pay tutmoq bor, qul bo'lmagandan keyin bugun. To'liq Ramazon tutmasangiz ham 60 kun bor. Qazosi bilan. Masalan, bir odam bitta Ramazonda bir kun tutmagan, bir kun qazo tutadi, 60 kun payda-pay tutib beradi. Bir odam 15 kun tutmadimi, 60 kun payda-pay tutib beradi, 15 kun qazo tutib beradi. Tadoxil qoidasi bor. Endi boyagi gapga qaytamiz. 18 ta kaffora degan gap 12 ga kirgan o'g'il bola 32 kungacha ro'za tutmagan. Har yiliga bittadan ketyapti. 18 yillik kafforati bir kunlik ro'za joyi keladi Xudo xolasa. Bunga nima qoldi bo'ynida endi? Shu 18 yillik ro'zani o'zini tanasini 18 oy ro'za tutib berish qoldi xolos. Tushunasizmi? Qanchalik sizga bizga Xudo taolo yengillik beryapti. Endi bu bizni qazoyimiz yo'q, tekkizmiz degan bo'lsangiz, buni savobi kerakmi, kerak emasmi? Bu nafl savoblarni odamlarga tavsiya qilsangiz, va farzand qilyapman, yetadi deydi. Xo'p, farzand qilayotgan yetadigan odamga yana men gapiraman-da. Oylik ishlayotgan odam bilan oiladan tashqari yana u yoq bu yoqdan bir kirim istab, biz tilda levi qilayotgan odamning hayoti bir xil bo'ladimi, bo'lmaydimi? Bir xil bo'lmaydi. Nima uchun? U odamda bo'lganligi uchun sal dadilroqda bir narsaga erishishi osonroq. Xuddi shunga o'xshagan 5 vaqt namoz, o'sha bir oydagi Ramazon ro'zasini, umrda bir hajni, yilda bir bo'ladigan zakot bergan odam ham jannatga kiradi. Cho'ntagimda kiradi. Endi oshiqcha ro'zasi bor. Oshiqcha zakotdan tashqari ihsonlari bor. Shu bitta hajdan tashqari haji bor, umrasi bor odamlar, nafl ro'zalari bor odamlar savobi ko'pligi bilan kirib, darajasi ko'tariladi. Alloh subhanahu va taolo Jabroil alayhissalomga aytar ekan: "Ey Jabroil" der ekan, "Mana bandamni men suydim. Sen ham suy. Va farishtalarga ayt, bular ham suysin" der ekan. Nima uchun suydi deyilsa, o banda farz bo'lgan ibodatdan tashqari nafl ibodatlarni oshig'i bilan qilib borib Alloh subhanahu va taoloni suygan bandasiga aylanar ekan. Tushunarli bo'ldimi? Men kecha endi bir o'tirganda bir misol tushuntirib berdim. Masalan, hammamizning mashinamiz bor, to'g'rimi? Shu mashinani bitta o'g'lingizga aytdingizki, yuvib qo'y bolam mashinani dedingiz. Mana yomg'ir yog'ib, qor yog'ib, loy bo'lib ketdi, yuvib qo'y desa, olib borib mo'ykada yuvib keldi. Motorni yuvmagan, salonni yuvmagan. Aytgan ishingizni qilib keldi. Bitta o'g'lingiz bo'lsin, bittasiga aytdingiz bu safar. Yana safar ikkinchi o'g'lingizga aytdingiz, bolam shu mashinani yuvib qo'y dedingiz. O'tgan safar akangga aytgandim, yuvib keladi endi. Yana aytsam bo'lmayapti, endi sen yuvib kel dedingiz. U borib motorni salonni qo'shib yuvib keldi. Qaysi o'g'il yoqadi endi sizga? Keyin safar yana bitta o'g'ilga aytyapsiz. Va akalaringga aytdim, men sen ham yuvib kel bolam dedingiz. Borib yuvib, tozalab, benzindan quyib keldi. Hadi benzinlarni ham limoldan qilib qo'ying dedi. Qaysi bolangiz yaxshi? Hukm nima bo'lyapti hammasiga? Bir xil mashina yuvib kel deyapsiz. Lekin u yuvayotgan nimalarga e'tibor beryapti? Yoqadimi? Ha, sizga yoqqandan keyin siz ham shunaqa bandaga aylaning-da. Xudo 5 vaqtni buyurib qo'ysa, 5 yil o'qib turavermasin, go'layib qo'shing-da. Yoqqan banda bo'lish uchun. Yaratgan bitta shu oydagi Ramazonni sizga bizga buyurgan bo'lsa, shu bilan to'xtamasdan qo'shing-da. Zakotni shu 40dan birini bir yilda bir ber degan bo'lsa, shu berib qo'yib bo'ldi, zakot bermasdan qo'shing-da yoniga. Umrda bir marta haj qil degan bo'ldi deb topgan pulingizga kuratma-kurat, yaltama-yalta yuravermasdan boring-da ikkinchisiga. Xudo suygan bandaga aylaning-da, Xudo imtiyozni bergandan keyin. Imkoningiz bo'lgandan keyin. Imkoningiz bo'lmasa, ilojingiz bo'lsa xo'p mayli. Lekin imkoniyati yo'q, imtiyozi yo'q odamlar deyarli panja bilan sanaladi-da. Aksar odam, 90% odam qilaman desa, shu ibodatni qilishga layoqati bor. Shu hajni, umrani hisobga olmasa, qo'lidan keladi. Qilmaymiz. Endi qilmagandan keyin Xudo saqlasin, ertaga qiyomat qoyim bo'lib, hisob-kitob o'xshamay qolsa, kim xijolat? Kim tortadi dardini? Azobni kim tortadi? Deyishingiz mumkin, men bilganni, o'qilarni bilganni, buqilarni deymiz-ku, ammo hozir o'tib ketgandan keyin. Ha, bildirsa nima uchun qilmaymiz? Yana safar, yana safar o'tgan yilgi odamlar bormi hozir? Nechta odamni qo'ydik bir yil ichida? Ha, balkim bozor kungacha yana ketib qolar ichimizda kimlardir. Omonatki bu. Shuning uchun men demoqchi bo'laman, gap akalar, foydalanib qolaylik. Buxoriy va Muslimdan keltirilgan hadis bor ekan. Bunda payg'ambarimiz alayhisalom aytadi: "Inna fil jannati nahran yuqal lahu Rajab." Jannatda bir daryo bor, buni Rajab deyiladi. Ashad bayoza minal laban va ahla minal asal. Oqlikka kelgani sutdan oq. Bu daryoning suvi. Shirinligi endi asaldan shirin. Man soma yawman min Rajab, kim Rajabdan bir kun ro'za tutsa, saqahulloh min zalika nahr. Alloh subhanahu va taolo buni shu jannatda shu suvdan ichiradi, dengizdan sug'oradi, ichadi deyaptilar. Shart nima? Yana ro'za. Vaqtimiz yaxshimi? Savbon roziyallohu anhu hikoyalari. Buni ham eshitganmiz. Savbon aytadilar roziyallohu anhu, payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom bilan birga edik deydilar. O qabristonga kirdik, qabristonda turib Payg'ambarimiz alayhissalom qattiq yig'ladilar. Keyin duo qildilar deyiladi shu hikoyada. Keyin men Payg'ambarimiz alayhissalomga lima bakata ya Rasululloh, Rasululloh nima uchun yig'ladi deb savol berdim. Shunda Payg'ambarimiz alayhissalom aytdilarki, ya Savbon haula yu'azzabuna fi quburihim fada'awtu lahum fakhaffafa Allohu anhum al-azab. Ey Savbon, mana yotganlar qabrda azoblanyapti. Shularni azobiga yig'lab, haqqilariga duo qildim, Alloh yengillatdi azobni dedilar. Azob to'xtadi deyilmayapti, yengilladi. So'ngra qala yasa, keyin Payg'ambarimiz alayhissalom aytdilarki, ya Savbon law soma haula yawma min Rajab va ma namu minhu laylatan ma uzibu fi quburihim. Agar shu odamlar Rajab oyidan bir kun ro'za tutgan deydi, Rajab oyidan bir tunni tunagan deydi, bedor o'tkazganda bu qabrda azoblangan bo'lmas edi dedilar. Savbon aytadilar, ya Rasululloh, asaw yawmin va qiyom laylatin minhu yamna azab al-qabr. Rajab oyidan tutilingan bir kun, Rajab tunlaridan tunalgan bir tun qabr azobini to'xtata oladi, dab qila oladimi? Payg'ambarimiz alayhissalom, ya Savbon, vallazi ba'sani bil haqq nabiyyan, meni haqiqiy payg'ambar qilib yuborgan zotga qasam bo'lsinki, mo'min muslimin va muslimatin, bir musulmon erkakmi, ayolmi, soma naharaha, shu Rajab oyini kunini ro'za tutsa, Rajab oyini kunini tutsa, shu qilgan ishi bilan, ya'ni qilgan ro'zasi bilan, qilgan gunohi bilan Alloh subhanahu va taoloning roziligini istab qilgan bo'lsa, bu odamni degan Payg'ambar alayhissalom bir yillik savob, bu yil bo'yi ro'za tutgan, yil bo'yi bunaqangi sizga berilgan imkoniyat boshqa ummatga berilmagan. Nima uchun boshqa ummatga berilmagan deyilsa, sababi shuki, Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalomning ummatlarini aksar umri 60 va 70 bo'lgan. 70 ga o'tishi ham kamroq, tepasi chiqishadi. Kamdan kam 70 ga 60-70 o'rtasida boradi. Bundan hisob olib Payg'ambarimiz alayhissalom agar ummatimni o'rta umri 70 yosh bo'lsa, bu ummatimni qiladigan savobi kamayib ketadi-yu. Chunki boshqa ummatlar 100 yil, 200 yil, 300 yil, 500 yil, 1000 yil yashagan ummatlar. Ularning umri uzoq, amali ham ko'p. Meni ummatimni umri qisqa bo'lsa, amali ham kamayib ketsa, jannatdagi mukofoti kamaysa, deb Payg'ambarimiz alayhissalom o'ksinganlarida Alloh subhanahu va taolo shu Qadr kechasida fazilatli berdi, ummati shundan foydalansa, Qadr kechasi 1000 oydan 1000 oy 84 va Qadr kechasi odam 1000 oylik Qadr kechasi yo'q, oyni 1000idan afzal. Biz 84 oy deganga, 1000 oy deganga 84. O'zi 84 ga chiqamiz ekan. Farazan 84 ga chiqqan qadringizda ham 12 yoshda balog'atga 7 kunda balog'atga kirgan bo'lsa, chiqarib olsa qancha bo'ladi? 72. 72 yil kim donni ibodat qilgan? Bormi o'zi qilgan ibodat? 72 yil. Ramazon men hisoblab beraman. Men namozxonman deb da'vo qilyapsiz, hammamiz. Hop, namozxonmiz, namoz o'qiymiz. Shu bir kunda necha vaqt namoz o'qiymiz? 5 vaqt. 5 vaqt namoz o'qiymiz. Qancha vaqtimiz kerak? Zakatni 1 minutda o'qisa 30 minutmi? Tahoratlar bilan 1 soat vaqtimiz ketadimi? To'g'ri bo'ldimi? Tahoratlar bilan 1 soat vaqtimiz ketsa, bir sutka 24 soat bo'lsa, qancha ibodat qilgan bo'lamiz? Bir kuni 1 soatmi? Bir kuni 1 soat bo'ladigan bo'lsa, 24 kunda bir kun ibodat qilgan bo'lamizmi? Hisob yapamiz. 24 kunda bir kun o'zi hisob oladigan bo'lishi uchun taxmin bir oyda bir kun ibodat qilgan bo'lamiz. Hisob. Bir yilda qancha ibodat qilgan bo'lamiz? 12. To'g'rimi? Bir yilda 12 ibodat qilgan odam, men 50 yildan ibodat qilyapman desa, necha oy ibodat qilgan bo'ladi? To'g'rimi? Savol. Biz Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning umrlarini beraylik. Men Payg'ambarimiz alayhissalomni muborak umrlariga kirdim, 63 ga kirdim degan odamdan 13-ni chiqarib yuboramiz balog'at deb. 50 yildan beri men namoz o'qiyman deyotgan odam qancha namoz o'qibdi? 2 oymi? Xo'p, 2 oy namoz o'qigan bo'lsa, maylimi 2 oyni yana qo'shib 2 yil ham de. 48 yil nima qilding desa nima deydi bu odam? Tushundingizmi? Siz biz qilayotgan ibodat qanchalik? Umringizni ibodat bilan o'tkazib, bo'yningizni cho'zganingiz bilan u yarim yilga ham yetmaydi-da. Qolganiga nima deb javob beramiz? Qolgan nima bilan o'tdi endi aytingchi? 50 yillik balog'atdan keyingi Payg'ambarimiz alayhissalom muborak yoshlarga kirgan umringiz 50 yil nima bilan o'tdi aytingchi? G'aflat bilan o'tgan bo'ladimi, bo'lmaydimi? Shu 50 yillik g'aflatni bosadigan narsa nima hozir bizga? Shu nafl ibodat bosar ekanmi? Shu mukofot bosar ekanmi? Tushuntira olyapmanmi? Yana tushuntirishni yana bir aytaman. Odamlar umraga ketyapti, hajga ketyapti. Borib bitta umra qilib kelayotganlar bor. Oshcha qilsa gunoh bo'lar ekan deydi. Uni miyasiga bitta quyib qo'yganda o'ziga o'xshagan. Dangasa o'zi ham qilmaydi, o'zgaga ham qilmagin deb quyib qo'ygan. Haj qilayotgan odam bir marta haj qilgandan ikkinchi bor o'ziga haj qilmaganligini tavsiya qiladi ulamolar. Nima uchun desa, sen bir marta haj qilding, bo'ynidan soqit bo'ldi. Ikkinchi marta haj qilayotgan bo'lsang, boshqa odamga haj qil deydi. Boshqani ham shu gunohga yuvilsin. Sen shunga sabab bo'l deydi. Endi boshqaga umra haj qilsa menga nima foyda bor desa, yot begona odamga haj qilib bergan odamga 7 ta hajji savob beriladi. Farazan men hajga borganman. Yana borsam, yana o'zimga qilsam 2 marta haj. Bitta yot odamga haj qilib beradigan bo'lsam 7 ta bo'ldi. Hali ham qo'shsam 8 ta haj bo'ldi. Endi shu odam otasiga yoki onasiga qilsa 10 ta hajni savob beriladi deyapti. Tushundingizmi? Haj bir yilda necha marta bo'ladi? Bir marta bo'ladi. To'g'rimi? Endi Xudo sizga nasib qilib bir 3 martami 4 marta haj bergan bo'lsa, bittasida o'zingizga qilgan bo'ling, ikkitasi ota-onangizga qilgan bo'ling. 21 ta bo'ldimi? Yana bittada bir opodda ham katta bo'lgan bittasiga qilgan bo'ling. 7 dan qo'ying. 28 ta bo'ldimi? Bu odam 28 yil haj qilgan desa, odamlar har yil kelganmi deydi, qiyomat kuni. Yana to'g'rimi? Ramazon oyida qilingan bitta umra Payg'ambarimiz alayhisolatu vassallam bilan qilingan haj bilan teng. Sahih hadis. Bir ayol Payg'ambarimiz alayhissalomning oldilariga kelib o'pkalanadi. Erini atini aytib, o'g'lini atini aytib, palonchi bilan po'kinchi ikkalasi meni tashlab siz bilan hajga ketib qoldi. Meni yetalab olib ketishmadi bu ikkalasi. Nima qilsam men ham shu ajrdan olaman deganda Payg'ambarimiz alayhissalom Ramazon oyida umra qilsang, men bilan qilgan hajni savobini olasan dedilar. Endi Ramazonga borib odamlar otasiga, onasiga, ota-onasini, ota-onasiga, ustozlariga umra qil desa, biznikilar aytadi, Mahmudiylar hammaga umra qildirar ekan. Bo'g'ib yurib qildirar ekan. Biz bo'g'maymiz, bo'g'ilib qolasan o'zing biz gapni eshitgandan keyin, qilmasam bo'lmas ekan deb. Shuncha qilsang, farazan bir 10 marta umra qildi bu odam bir oy ichida. 10 ta umrasiga oddiy odamga qilgandaqa umrani savobini bersa, 70 ta umrani savobini oladimi? Boyagi hadisga binoan. O'tgan qoidamizga binoan Ramazonda qilingan narsa 1 ga 1000 bo'ladigan bo'lsa, qancha bo'ladi? Makka Mukarramada qilingan bitta ibodat 100 ming yuradigan hisobga olsang qancha bo'ladi? Senga nima kerak? Oshqovoq. Konda turibsan. Nimang ketadi 2 soat umra qilish uchun? Otangga umra qiladigan bo'lsang, bitta hajda senga 10 ta haj savob berilganda farzni o'rniga nafl bo'lgan umraga bu 10 ta savob Xudo bermaydimi senga? Shu otangga bitta umra qilsang, otang payg'ambarimiz alayhissalom bilan birga haj qilganning ajrini olsa, onang ham shu ajrni olsa, senga Alloh subhanahu va taolo payg'ambar bilan bo'lgan ikkalasi qilgan umraning savobi 20 marta payg'ambarni haj qilgan savobini bersa senga. Sen o'zi payg'ambarni ko'rganmisan o'zi? Tushingda ham ko'rmagansan. Senga bu mukofot qaydan kelyapti? Ota-onangga bo'lgan mehring uchun, xizmating uchun berilayotgan mukofot bu, agar bilsang. Payg'ambar alayhissalomga ummat bo'lgani uchun berilayotgan senga imtiyoz bu, agar bilsang. A sen nima qilyapsan? Jiddada Qizil dengizga tushyapsan. Toifga borib, qarib ketgan bitta fil bor. Safar kirishini ko'rasan. Qaytib kelayotganda arzon ekan deb Badrin pomidor ko'tarib kelasan. Xuddi Badrin pomidor ko'rmagandek. Umring borib marojni ichman, tog' ichman o'tib ketadi. Albatta borib borgansan. Oson umrmi senga bo'ladi? Dadangga bermadi, opa-opangga bermadi bu hayot Alloh taolo senga berdi. Sen nima qilyapsan pulni? Ertaga qiyomat bo'lib ota-onangga ro'para bo'lsang, hisob tang kelganda, ha bolam, seni boqadim, kattaytirdim, umrimni berdim senga. Shu 2 soat vaqtingni bera olmading menga shu yerda. Shu 2 soat bir umra qilib qo'ysang, meni ham masalam hal bo'lar, jon bolam. Shunga yaramiz, qaysi beting bilan gap qaraysan otangga? Onangga qaysi beting bilan qaraysan ertaga? Vijdon bormi? U gapiraveradi o'tirib olib ular, qilmaysan ohvoy ko'rvoy deb. Qilasan, majbursan qilishga. Ilojsiz qilasan. O'zingga qilmasang ular uchun qilishing kerak. Chunki tushuncha bo'lishingga shular sabab. Nimaga deng? Alloh subhanahu va taolo oyatda aytadi, aslida: "Va qado robbuka alla ta'budu illa iyyah va bil validayni ihsana." Alloh qat'iy hukm chiqardi. O'zidan o'ziga ibodat qilmaslikka va ota-onaga yaxshilik qilishlikka. Ota-onaga yaxshilik qilishlikni Xudo taolo o'zining ibodatiga tenglayapti. Tushundingizmi? Nima uchun o'zining ibodat ota-ona yaxshilikni tenglayapti deyilsa, uni dunyoga kelishiga sabab bo'lgan ikkita shu inson shuni tarbiyalab voyaga yetkazganini, mehnatini ko'rib, bilib, tushunib shunga shukr qilmas ekan, g'oyibdan men bergan ne'mat qaydan tushunsin bu deydi. Ko'rib turganini tan olmasa, ko'rib turganga shukrona qilmasa, shuni xizmatini qilmasa, shuni rozi qilmasa, ko'rmagan meni qaydan bilsin, qaydan qadrlasin meni deydi Xudo taolo. Shuning uchun o'zini qadrlatishni ko'rsatish uchun qara deydi. Ikkita odam seni oyoqqa turgizib odam qilgungacha, uyli joyli bo'lgungacha, to bugungi kunda ham siz o'zingiz o'g'il yo qiz uylayotgan bo'lsa, ota-onangiz hayot bo'ladigan bo'lsa, bolam undoq qiyin, bolam undoq qiyin yo'l ko'rsatib turadi. Yana to'g'rimi? O'lguncha sizni bizni yo'llab bir to'g'riga boshlash uchun shular harakat qildi. Parvardigor mehnati undan-da zo'rda. Qilish kerak ekanmi akalar? Tutish kerak ekanmi ro'zalarni? Gapni eshitish bor, tushunish bor, mulohaza qilish bor. Yaratgan Parvardigor aql bergandan keyin u nafsi ko'yiga kirib oladi, ha endi demasdan yemagan ovqatmi akalar? O urush bo'layotgan joyda ovqat yo'q. Falastinni ko'ryapsiz. Sizga bizga o'xshagan musulmon kerak bo'lsa arab millat, sizdan bizdan afzal millat. Och yuribdi. Yegan narsasi yo'q. Siz bilamiz, ovqatni olib kelib qo'ysa, to'ylardan o'tirib, oling desa, yeydigan narsa yo'q deysiz. Daston ma'lum, yeydigan narsa yo'q. Yeydigan narsa yo'q emas, yeydigan narsa bor. Ishtaha talab qilmayapti. To'xta qorin. Agar qorin och bo'lsa, nimalar qilib yuborarkanmiz? Shunchalar to'q qilib yaratgan Parvardigori bergan ne'mati uchun farazan siz bilan biz shunchalar bizda zapas borkin. Saharlik qilmasdan ro'za tutsa ham bo'laveradi. Bir oshqozon tozalanib oladi. Yonaveradi. Bo'pti-da, tutaylik-da. Demak, bozor kundan Xudo xolasa, bismillahirrohmanirrohim. Tutayotgan narsalarimizni shu tutolmagan ro'zalarimizni kafforati bo'lsin deb Xudodan so'rab ajrlarni. Agar 3-4 kun tutganimizdan yana bir himmat qiladigan bo'lsa, shu onam rahmatlikni, dadam rahmat nomidan deb tutib qo'yaraylik. Bularga ham kerak shu savob. Biz quruq qolmaymiz. Biz ro'zamiz ketib qolmaydi u yoqqa. U alohida ularga bizga o'zimizda qoladi akalar. Kelishdi-ya? Xudo insof bersin hammamiz. Xo'p, masjidimizga ehson qilgan odamlar bor ekan. Alloh subhanahu va taolo ehsonlarni qabul qilsin. Tepadagi, tashqaridagi qand sotadigan qizimizdan savdo qilishni yana so'rayapti. O'tgan safar yaxshi savdo bo'ldi, yengillik tortdik, onamga dorilar oldi, yana yordam beringlar deyapti. Noma'lum hoji aka xatmi Qur'on qilibdi ekan, payg'ambarimiz butun ummatiga bag'ishlab ehsoni bilan. Yana bir noma'lum yigit o'rtog'ini dadasini Toshkentda reanimatsiyada ekan, Allohdan shifo tilab ehson qildi ekan. Namanganlik yigitni onasi og'riyapti ekan, Allohdan shifo tilab ehson qildi ekan. Bu kishi ham bir hoji yigitimiz savobini hammani o'tgan ota-onalariga bag'ishlab ehson qildi. Yana bir hoji yigitimiz farzandlarini haqqiga duo qilib qo'yish uchun ehson qildi. Yana bir yigit masjid svetiga deb ehson qildi. Yana bir ayol savobini o'g'li azamatiga bag'ishlab ehson qildi. Yana bir yigit Alloh yo'lida ehson qildi. Yana bir hoji yigit masjid svetiga deb ehson qildi. Yana bir ayol Allohdan farzand tilab ehson qildi ekan. Subhana robbika robbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin. Walhamdulillahi robbil alamin. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu vassalamu ala rasulillah. Alloh subhanahu va taolo hammalarimizni toat ibodatingda bardavom bo'ladigan, qilgan gunohlarimizga pushaymon bo'lib tavba qiladigan va tavbalar qabul bo'ladigan bandalaringdan qilgin yo Rabbi. Savobli xayrli amallarimizni masjidimizga qilingan ihsondan qabul qilgin Parvardigor. Ato qilingan savobingni olamda o'tgan hayot turgan minbat hayotgalarning jami mo'min musulmonlarga, jamiki payg'ambarlar alayhissalatu vassalomlarga, xosatan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallamga, ollariga, ajdodlariga, xalifalarga, azvoj mutahharalariga, sohib mazhab bo'lgan mujtahid, mujtahid mazhab, fuqaho, mufassir, muhaddis, musannif mualliflarimizga, dinni homiy himoyachilariga, xosatan hammamiz olamdan o'tgan hayotdagi ota-onalarimizga, ustozlarimizga, yor birodar, muxlis muhsinlarimizga, ata-bolamizga alohida yaqindik. O'tganlarimiz Alloh subhanahu va taolo savoblaridan bahramand ayla va rahmating qilgin. Biz hayotda turganlarga, o'g'il qizlarimizga, kelin kuyovlarimizga, to qiyomat kunlari zurriyatlarimizga ilm ladun, amali solih, rizqi vasi ato qilgin Parvardigor. Kasallarimizga shifo komila ber Parvardigor. Mahbuslarimizga najot yengillik ber Parvardigor. Hojatmandlarning hojatini ravo qil yo Robbi. Turmush quradiganlarga ibodat shunday hayot kechirgan juft halolini ber. Farzandsizlarga solih farzandlar ber. Noqobil farzandlarga insof va hidoyat ber Parvardigor. Yurtlarimizni ham tinch obod qil, har bir balo-ofatdan asragin. Ustimizga dinni g'amini yeydigan, musulmonlar manfaatini o'ylaydigan, ilmiga amal qiladigan solih odamlar rahbar qilgin. Kofir, munofiq, fosiq, zolim, muttahamni ustimizga rahbar qilmagin. Ularni qo'llarini mo'min musulmon fitna qilib tashlab bermagin yo Robbi. La ilaha illalloh val avval val oxir val zohir val botin bil xayr va huwa ala kulli shay'in qodir bi fazlika va karamik. Allohumma solli va sallim barik alayhi bi rahmatika arhamar rohimin.